Eshitirish taqdimoti bilan studiyada jurnalist Sayyora Husanova. Assalomu alaykum. O'z umrini ko'plar taqdiri, baxtu saodati uchun baxshida qilgan insonlar yodi barhayot. Bular olam qadar keng qalb egalari. Mehr nuri misli quyosh tafti baland, tuygan ko'ngillarni nurafshon etishga qodir. Shu xolosmi? Uncha shoshqaloqsiz. Qani, buyoqqa kelingchi. Mana, mana bu strelkani ko'ryapsizmi? Shundan ko'zingizni olmang. Nega deganimizda bu qayoqqa qarayapsiz? Yigitlarga emas, manometrga qarash. Mana bu yaroqon. Ustib qoldingizmi? Siz ham shoshqaloq ekansiz u. Boring ishingizni qiling. Kechirasiz. Har lavhasi yod bo'lib ketgan bu ekran asari o'zbek kino xazinamiz ko'rki. U haqda ko'p va xo'p yaxshi so'zlar aytilgan. Mazkur film fayzi bo'lmish aktyorlar ansambli esa betakror, behad ustalik bilan jamlangan. Va aynan shu lavhada ustozlik qilayotgan ayol siymosi e'tiborli nigohingizda jonlangandir. Bu san'atkor o'zbek teatr va kino san'ati uchun bir-biridan mahoratli aktyorlarga ta'lim berib, yetuk iste'dod va ravon nutq egalari etib tarbiyalab bergan ardoqli ustoz, teatr va kino aktyori, tarjimon, sahna nutqi bo'yicha birinchi professor, O'zbekiston xalq artisti Nazira Aliyeva. Nazira Aliyeva 1912-yilning 31-dekabr kuni Toshkent shahrida dunyoga kelgan. Bolalik chog'laridan aktyorlik san'atiga ishtiyoqi baland Nazira ilk rollarini maktab qoshidagi Vohid Malikboyev tashkil etgan drama to'garagida ijro etgan. Ustozlaridan biri Maxsuma Qoriyeva olib borgan Halima spektaklini tomosha qilgach, qalbida aktyor bo'lish orzusi uyg'ongan 12 yoshli qahramonimiz drama to'garagida dugonalari bilan mazkur spektaklni sahnalashtirib, Halima rolini o'zi ijro etadi. Keyinchalik xotin-qizlar bilim yurtida tahsil olgan Nazira Aliyeva 1923-24 yillar ta'tilda vaqti Qo'qonda bo'lganida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi Hojiqul Nazarov rahbarligidagi qator spektakllarda ishtirok etib, bir muncha tanilib qoladi. 1925-yili bilim yurtiga Moskvadagi teatr drama studiyasida tahsil olayotgan Abror Hidoyatov kelib, spektakllar sahnalashtirib, Nazirani bosh qahramon rollariga taklif etadi. 1927-yildan Baku teatr bilim yurti, keyinchalik Moskva davlat teatr san'ati institutida tahsil olgan qahramonimiz 1935-41 yillarda Azizbekov nomidagi Ozarbayjon davlat akademik drama teatrida ijod qilib, bir qator rollar ijro etib, spektakllardan O't kelinida So'lmas, Siyovushda Durdona, Romeo va Juliettada Juliyetta obrazlarini Ozarbayjon tilida yaratdi. Yurtga qaytgach, 1945-yildan avvalgi Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutida ustozlik faoliyatini boshlagan davrdan talabalarga aktyorlik mahorati sahna nutqidan saboq bergan. Nazira Aliyeva kursida o'qish baxtiga muyassar bolganlar safida ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Rixsi Ibrohimova xotiralari bilan hikoyamizni davom ettiramiz.
ularni shogirdlarini yig'aman siz. Endi o'shalardan eng keksalardan hozir men bilan mana Hamidjon ularni qo'lda tahsil olganlardan qolganimiz bo'lganimiz uchun hozir biz o'sha uzoq o'tmish paytdagi xotiralarni eslayapmiz. Har bir domlani o'zini bir yaxsh ko'rgan kursi bo'ladimi deyman, bir yig'ilib qoladi. O'shanga bir mehrini berib o'zini onalarday, o'shalarni bolalarday bag'riga olib tarbiyalagan bir shogirdlari bo'ladi. Mana shu 55-yilda kelgan bo'lajak san'atkorlar ichida bizga Nazirpam qo'liga tushgan bizga. Nazirpam o'ta mehribon ona edilar birinchi galda. Lekin judayam tartib intizomni yaxshi ko'rardi. Men Nazirpamni uylarda juda ko'p bo'lardi. Endi ularni dars berishlari mayli, lekin u hayotiy voqealar, jiddiy bo'lgan voqealar, san'atga bo'lgan mehr muhabbat, intizomni ko'p gapirardilar. Nazirpam asli bizda katta-katta rollarni o'ynagan yaxshi san'atkor bo'lganlar. Bizning ustozlarimiz Sora Ishonturayeva, Xolida Xo'jayeva, Zamira Hidoyat va Toshqin Sultonova bilan birga bizda Dezdemonani o'ynagan, bosh rollarni, Gulilani o'ynagan, keyin bizning diplom ishlarimiz Uyg'onish, Nazir Safarovda Iqbolni o'ynaganlar, keyin meni o'ynatganlar shunda diplom ishida men o'ynagan rolimni o'ynaysiz Rixsxon deb menga nima qilyaptilar. Hamid deyarli o'g'illar edi. Armiyaga ketganda ham onajon, onajon deb xat yozardi. Lekin o'qib berardilar bizga Hamiddan keyin nimalarni demoqchiman. Nazirpam umrlarini oxirigacha ular sog'li paytlarda ham bizga hali sog' ekanmiz, teatrda kelib turganmiz ham juda ko'p borardik. Poydevor mustahkam bo'lsa, osmonga chiqsangiz ham qulamaydi devor deydigan gaplarni ko'p aytardi. 1934-1941-48 yillarda avvalgi Hamza nomidagi teatrda Mannon Uyg'ur, Abror Hidoyatov, Shukur Burxonov, Zamira Hidoyatova kabi yetuk san'atkorlar bilan bir sahnada ijod qilib, spektakllardan Otello'da Dezdemona, Xolisxonda Xolisxon, Boyla xizmatchida Jamila, Burgutning parvozida Shirmon, Hamzada Saodat kabi yirik rollarni ijro etib, ustozlar va tomoshabinlar e'tiborini qozongan. Uning ijrosi o'ziga xos mahorat, go'zal ovoz va nutqi bilan ajralib turardi. Ovozlari juda chiroyli edi-da, mayin so'zi hammasini bitta harf qoldirmas edilar. O'sha bizaga pianinoda o'tirib, nafas olishi, tovush chiqarishi, har bir harfni nima qilishni o'rgatardilar-da. Nazira Aliyeva serqirra ijodkor edi. U sepsiz qiz, Alisher Navoiy Dengizdagilar sharafiga spektakllarini sahnalashtirib, rejissyor sifatidagi mahoratini ham namoyon qilgan. Shuningdek, O'lim qudug'i, Uyqusiz tunlar, Mahallada duv-duv gap kabi qator filmlarda ham ishtirok etgan. Shamxalovning Qaynona komediyasi, Urdubodiyning Qilich va qalam romanini o'zbek tiliga tarjima qilgan. Shu'rinda Naziraliyevaning ustozlik mehridan bahramand bo'lgan ijodkor, mahoratli rejissyor Hamid Qahramonovga so'z navbatini bersak. O'tgan asrning 24-yilida O'zbekistondan mashhur Abror Hidoyatovlar, Sora Ishonturayeva, Zamira Hidoyatova, Sodiqxon Tabibullayev, shu buyuk shaxslar Moskvaga o'qishga borib o'qishgan. O'sha paytda Sayfqori Alimov degan bir aktyorimiz O'zbekning eng navqiron yigiti, babochkalarda yuradigan, aristokrat, ana shunday buyuk shaxs bo'lgan, shu kishi atrofiga Nazira Aliyevani olib, Halima Nosirovani olib, buyuk o'sha shaxslarni olib, Bakuga o'qishga borishgan. Mana endi 27-yilgacha bular Bakuni bitirib kelgan, Moskvadan Abror akalar, Sarapalar kelishgan, ular birlashib milliy teatr tashkil bo'lgan. Ana shunda ijod qilganda men esimda endi bu paytda endi Mannon Uyg'ur, Yetim Bobojonov juda mashhur rejissyor bo'lishgan. O'sha paytda men eslasam, Alisher Navoiy spektakli qo'yilgan, Izzat Sulton bilan Uyg'urning asari qo'yilgan. Ana shunda Mannon Uyg'ur bilan Yetim Bobojonov rejissyorlik qilgan bo'lsa, qarang shaxs sifatida Nazira Aliyev o'sha paytda sahna nutqidan o'zbek tilini mukammal so'zlash nutqi ustida Nazira Aliyeva ishlagan. San'at institutida ochilganda ham
til sahasında birinci müallime kılıp, birinci şahs sıfatıda Nazire Aliyeva'nın taklif kılışken İnüs'te. Yani ömrünü ahirgeçe kiyim, hem tiyatrda, hem İnüs'te mükemmel Özbek dilini, saf dilini, hücüsü, icrasısı bulup, maşgur bulup tanıldı. Ben kursda en küçünasıydım, 16 yaşta. Kegim ben, benden hamması 18, 20 yaşta gelir. Ben küçünü boladıydım, ben erkitağıydım. Şu erkitağılıkımı sınam, yani Nazire Paşa'nın bir hususiyeti vardı ki, üyelerine çakırıp ders ötardı. Bahanede ders ötün çakırıp, bizi yedirip içirardı, mehman kılardı. Karnımızı toydurardı. Ana ondan ki oturup sahne nutku boyunca işlerdik. Benim isimde var, uşa 56. yılda bir keçanı şu istekim geldi. Uşa keçe bence bitti çırağıyla Hint hikayesinden bitti hikayeni bergen Kızıl Gül digen. Bola kör buladı. Kızıl Gül hakkında hikaye. Şunu mu okuşup gerek? Her gün işleyimiz, her gün baramız, uşa günü 12 bir geçe geçeceğiz gece işledik. Ondan ki ben İnsk'e geldim diye en çok ilgilenimce şu iş prosesi bende yakışı ötmedi uşa günü. Ben kana kadar köylüm tolup yığılırdım, yığılırdım. Oğlum ne ki yığılırsan dedim Nazire Paşa bağrıya basadı, erkeleydi. Ben kubmayım ben, okuyalmayım ben. Okuyayım ben, yine uşanın körlüğü, yine garipliği, yine hali kör bola kızıl renk hakkında yapıyor. Ondan bargen sarı küyenip yine yığılayım. Ondan ki İnsk'e kesem yastığımı takıda telegramı oturup. Tez yetip gelindim uydan kuhanına. Varsam onam bölgeneken. Demek ben bir de Kızıl Gül'de okuyandı. Şey yığılı organım, yığılı organım. Onam ölgeni bölgeneken. Onamı kömüp gelinden ki menge ona kereği buldu. Onasız yaşalmayacağım buldum. Ana şunda Nazire Apa menge ona buldu. Nazire Paşa'nın bitti Zarife diyen kızı vardı. Harbi hizmetki ketkenim diyen. Mani sinim 10. sınıf tügatıp kokandan kegenedi. Mani körgeni. Yani uşa sinimmi Nazire Paşa'nınki gibi bağırıp uzumu oranımge farzant kılıp Nazire Paşa'yı verip gittim. Mana meni oranımge, meni sinim sizge kız buladı. Dip. Bağrıya basıp ap kaldı. Pidinske kiritti. Okuttu, onalık kıldı, terbiyeledi, alı malumat kıldı. Mani sinimmi. Mehribon, bag'ri keng va shu bilan birga talabchan ustoz Nazira Aliyevada san'at sirlaridan saboq olgan talabalar uning uchun o'z farzandlariday ardoqli edi. Har birining taqdiri kelajagi oldida o'zini mas'ul hisoblar. Shu bois yillar, davrlar oshsa hamki uning bu samimiy muhabbatidan bahra olganlar bugun o'zlarida ulug' yoshda ham chuqur hurmat va sog'inch ila eslashadi. Menga bitta poyisni berdilar ozar tilida. Hamidjon o'g'lim dedi, shuni tarjima qilib qo'ysang, shu ona obrazi menga yoqadi. Ona obrazi, shu ona obrazini men o'ynagim keladi dedi. Bo'pti dedim. Bo'lmasa men o'zim tarjima qilaman dedim. Tarjima qilaman deb siz rahnamo bo'lib ko'rib berasiz dedim. Sen ozar tilini qaytdan bilasan dedi. Mana bu yerda qo'shningizdim Tamara xonim dedim. Halima opa dedim. Saodat Qobulova dedim. Kelsam dedim, birga o'tirib gurun qilasizlar. Yüreğini Özbekçesine koyup Azarçı yapmışlar dedim. Şuna Azar tılını mırakayıp eşitip oturup dedim. Azar tılıya ihlas koyup Azar tılını azgını örgenip aldım dedim. Ama sen kıyken dedi, ben körü veremem dedi. Tercüme kılıp güldüm, okup bize makul buldu. Ayrım cölerini toğuladı. Şu ananın rolünü oynaşka razı buldular. Şu obruzunu yarattılar. Juda chiroyli obraz bo'ldi. Undan keyin Halima Nosira uni ko'rgan ekan, men uyida o'tirsam kirib keldi-da. Hamshahar, endi hamshaharmanki Halima Nosira Qo'qon meni hamshaharim derdi. Endi Nazira Paşa ham urug'i Xudoyerxonni general polkovnikni jiyani bo'lgan. Qo'qonligim derdi Nazira Paşa ham Halima opa endi meni Qo'qonligim deb bag'riga bosib erkalardi. O'shanda "Sen bu Nazirga haykal qo'yibsan" dedi. Qanaqa haykalsam? Onani ko'rdim. Keçe dedi, ona obrazını gördüm, hakiki haykal koyupsan, bolam dedi. İnsan yaxşı mutaxassis, öz kasbining ustası bo'lishi mumkin. Ammo yaxşı ustoz bo'la olishdek sharaf hammaga ham nasib etavermaydi. Nazira Aliyeva öz ishining mukammal sohibasi, milliy san'atimiz fidoisi va shu bilan birga benazir ustoz ham edi. Yana bir ustoz ijodkor, dramaturg, teatr shunos To'ra Mirzo so'zlari fikrimiz dalilidir.
Men o'zimam Nazira opani kursida 2 yil o'qiganman. Qisqacha aytsam, jurnalistga kelib hujjat topshirganman. O'sha yerda biz ham qishloqliklar madaniyat qartigini bitirayotgan ekan, kechqurun oshga taklif qilishdi. Borsam it bo'lib, quyon bo'lib shunaqa nimalarni ijro etishdi. Keyin siz qayerda topshirdingiz? Jurnalistikada 84-yotoqxonada turibman desam, ularda imtihon 1-avgustdan bo'ladi, bizda 10-iyuldan. Borasiz, yiqilasizda topshiraverasiz deyishdi. Keyin olib borib hujjat topshirdim. 20 ta bola topshirgan men bilan birga. Ular hammasi yiqildi, men kirib ketdim. Uydagilarga hammani jurnalistikada o'qiyapman dedim. 2-kursni bitirib bordim. Aytdiki, tez hujjatingni olib kel, Namangan zavushni ko'rsan, uylantiraman seni. Men aytdim, yo, undam. Aytdim, jurnalistikaga o'taman dedim. Haqiqatda keldim. Dadam, jurnalistikaga o'tmasang, uylantiraman deyapti. Desam, keyin sekretariga aytdi, u prorektor edi. Chaqirdi zudlik bilan. Arsenaga kirib keldi. Ke aytdiki, To'ramirza dedi, shunaqa ketyapti. Menga unamadi, otasi shunaqa debdi. Dedi, dedi, mana bizni teatr shunosi ham xuddi jurnalistikaga o'xshash narsa dedi. Shu o'qing dedi, xo'p dedimda keyin shunga o'tdim, chunki bunga yana bitta sabab bor edi, hakima o'qishga kirgandi. Hakima ularnikida tura boshladi. Xullaski biz uylanayotgan paytimizda Nazira opa oldin Anjonga bordilar, hakimani uydagi to'yida qatnashdilar, keyin Namangan kelib bizni uydagi to'yga ham qatnashdilar. Nazira opa haqidagi gapim shuki, shunaqa samimiy insonni ko'rmaganman teatr institutida. Masalan, hamisha to'g'ri aytadi, dakki ham berardilar, keyin juda savodli odam edilar. Urdubodin romanini tarjima qilganlar. Fuzuliyning, Muhammad Fuzuliy, Ozarbayjon mumtoz shoirini Mevalar suhbatini tarjima qilganlar, endi uni prozada qilganlar. Men hozir Nazira opa haqida bitta she'r. San'atga Nazira, Nazira opa, sharq g'arb orasida chopa chop chopa, tinib tinchimasdan, sal injimasdan, ko'z yonib quvonib iste'dod topa. Gohida san'atning keng osmoni tor, evoh iste'dodga mukofot ozor. San'at sansanlansa, imkon tanglansa, yer tugul ko'kda ham qiziydi bozor. Opa ko'rdi olam alamxonani, hamxona qildiki ko'p g'amxonani. Bokuda o'qidi, so'zi o'q edi, ozar tilda o'ynab Dezdemonani. Toshkentga qaytganda Abror Hidoyat, Attiloni ijro etgan zo'r g'oyat, Shori Eshon To'ra Nazira Ali Dezdemon rolini o'ynarlar shoyat. San'atning yo'llari goho tanglansa, ko'kdagi kamalak xira ranglansa, haq so'zini tinglashga engashgach falak tovush xush tovlansa, chin sas anglansa, professor bo'lib u oliygohda nutq ilmi sabog'in bergan chog'ida ne san'at ahli yetishib chiqib elga tanildilar yurt har yog'ida. San'at san'at chindan sirli mamlakat, zahmatkash ahliga ochiqdir sarhat. Rahmatga qovushsin Nazira ustoz, samoviy xilqatda oqdir oqibat. Nazira Aliyeva ijodiy va pedagogik faoliyati davomida sahna nutqining ravon va aniq bo'lishida muhim shartlar, o'zbek sahna nutqining ba'zi texnik elementlari, ilmiy metodik ishlar, san'at mening hayotim nomli esdaliklarini nashr ettirgan. Ular asosida bugun aktyorlik kasbini egallash istagida bo'lgan yosh iste'dodlarga saboq beriladi. Uning zahmatli va fidokorona mehnatlari munosib baholanib, O'zbekiston xalq artisti yuksak unvoniga sazovor bo'lgan. Shuningdek, Nazira Aliyeva sahna nutqi bo'yicha birinchi professor sifatida tarixda qoldi. Bu borada San'at va madaniyat instituti ustozi Go'zal Xoliqulovadan eshitamiz. Nazira Aliyeva juda katta mehnat qilib, umrini mana shu o'zbek adabiy tilini nufuzini, mavqeini oshirishga xizmat qilgan ustoz desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki mana oradan necha yil o'tishiga qaramasdan hali hanuz O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining teatr san'ati fakultetidagi barcha pedagoglar, u yerdan yetishib chiqayotgan aktyorlar, rejissyorlar hammasi Nazira Aliyevaning ilmiy merosiga, ijodiy merosiga nazar bilan qarashadi va ulardan unumli foydalanadi. Nazira Aliyevani olimligi, ularni tarbiya sohasida ham namunaligi, kiyinish madaniyati, odobi bilan birgalikda juda ko'p ustozlar ularni o'zbek adabiy tiliga bo'lgan hurmatini, uni e'zozlab, avaylab, avloddan avlodga yetkazish to'g'risida qancha gaplarini eslab gapirishadi hali-haligacha. Bu kitobni 2 yil davomida, o'zi misol uchun shu kitobni mana qo'limda turibdi, bu kitobni shunday ko'chirib, unga muharrir yollab qo'ysam bo'lardi. Lekin shu jarayonda
mana shu ustozni bergan menga mas'uliyatli vazifasini bajarish uchun o'zim ham juda ko'p ustimda ishladim va bu kitobni ustida ham ishladim. Shu kitobda Nazira Aliyevani shogirdlarini, ularni yod olgan xotiralarini ham tiklashga va ilova sifatida bunga kiritishga harakat qildim. Va shu bilan birgalikda Nazira Aliyevaga bog'liq bo'lgan shunaqangi bir suratlarni topdikki, mana shu suratlarni, yirtilib ketgan suratlarni kelaylab, yama mana shu yerga kiritishga harakat qildik va buni 2019-yilda yozib tugatishga muvaffaq bo'ldik. Nazira Aliyevadan qolgan o'sha merosni bugungi kunda ustozlarimizdan olgan merosimizni, bilimlarimizni, ilmlarimizni yana rivojlantirib, kelajak avlodga berish bizni bo'ynimizda turgan ham qarz ham farz deb bilaman. Nazira Aliyeva bu hayotni tark etganiga 40 yildan oshdi. Ammo undan qolgan boy meros bugun ham san'atimiz ravnaqi yo'lida yana yangi-yangi avlod iste'dodlarini tarbiyalashda xizmat qilmoqda. Shunday ekan bu nom, atoqli ustoz, bu nurli simo yodi hali yana ko'p davrlar, asrlar osha yashashda davom etadi. Tinglaganingiz xotira uyg'onsa go'zaldir eshitirishi edi. E'tiboringiz uchun tashakkur.